endi shu itlarga tegishlik bir foydani imom qurtubi qurti tavsirlarida keltirganlar amr ibn dinor aytadilar chayonlardan ular nuh alayhissalomni kimasiga olichiilingan payt ahd olingan gen. ekan agar kishi e, kunduzdami kechqurundami chayonni ko'rgan paytda sollollohu alayhi nuh desa olloh nuhga salovat aytsin desa <çayon> zarar bermas ekan chunki shu uni ajdodlarini nuh alayhissalom ko'targanligini biladida ular bu salovatni aytgan kishiga zarar bermaydi deyilgan va yana itlardan ham ahd olingan ekan agar bir kishi bir it unga tashlangan paytda kalb deb mana shu kashobil kaf qissasidagi it oyatini o'qisa u ashobil kafning itlari oyog'ini cho'zib darvozaxonada yotardi degan oyatni it hamla qilmas ekan degan gapni keltirganlar albatta endi bu sabablardan bir sabab degani hech ham bunday bo'lmaydi degani emas albatta de. olloh taqdirda bitgan bo'lsa na duo yoki na bir boshqa narsa zikrlar qarab turmaydi taqdir joriy bo'laveradi lekin endi bu bir sabab